أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bu zamanda Allah Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin kuleligida zaman imamı Mesih-i Maud ve Mahdi'ni hakam ve adil qilib yuborgan. Bu hakam ve adil İslamning haqiqiy ta'limi yorug'ida barcha musulmonlarni yagona ummat qilish kerak edi. U turli mazhablar hamda firqalarning noto'g'ri izohlari va ixtiloflariga barham berib yagona ummat qilishi kerak edi. U musulmonlarga birdamlik ato etishi kerak edi. Demak, bugun biz kuzatamizki jiddiylik bilan o'y yugurtirgan va islomdagi turli firqalarning ixtiloflari dardini his etgan musulmonlarning turli firqalardagi kishilar ilm va aqldan foydalanib hamda duo qilib Hazrat Masih Maud alayhissalom jamoatiga qo'shildilar va har yil 100 minglab sonda qo'shilib bormoqdalar. Demak, Ahmadiyya jamoati qandaydir firqa yoki mazhabning ayrimasi yoxud ixtilofli tushunchalar, izohlar va tafsir asosida tuzilgan jamoat emas, balki Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bashoratlariga muvofiq va Alloh taolaning va'dasiga binoan Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning haqqoniy qullari orqali barpo etilgan jamoatdir. Bu jamoat Shia va Sunniylar o'rtasidagi ixtiloflar yoki biror bir firqa va mazhab o'rtasidagi ixtiloflarga barham berib yagona ummat bo'lishi kerak edi. Biz musulmonlarga islomning haqiqiy ta'limidan xabardor qilib, ularni yagona ummatga aylantirishimiz kerak. Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam bu ish uchun yuborilgan edilar. U zot alayhissalom bu ishni amalga oshirish uchun Alloh taolaning hukmiga binoan jamoatni tuzdilar. Alloh taola bu ishni amalga oshirish uchun Hazrat Masih Maud alayhissalomga vahiy orqali yer yuzidagi barcha musulmonlarni bir din ustida jamlagin deb marhamat etgan edi. Demak, Alloh taola u zot alayhissalomga topshirgan ish u zot alayhissalomdan keyin xilofat bilan bog'lanib va unga bayat qilib u zot alayhissalom tuzgan jamoatnikidir. Biz Alloh taolaning inoyatlari bilan mazkur ishni 130 yildan beri qilib kelmoqdamiz. Yoki boshqacha aytganda, xilofat tizimi boshlangandan keyin
112 yildan beri qilmoqdamiz. Undan oldin Masih Maud alayhissalatu vassalam bu ishni qilganlar. Biz nafaqat musulmonlarni zamon imomi, hakam va adilning orifona izohlari yorug'i ostida Qur'oni Karim, Nabiy sallallohu alayhi vasallam sunnatlari va sahih hadislardan xabardor qilmoqdamiz. Balki g'ayri musulmonlarga ham islomning go'zal ta'limidan xabar berib, islom doirasiga kirgizishga harakat qilmoqdamiz. Demak, Masih Maud alayhissalom hakam va adilning jamoati ixtiloflarga barham berish uchun barpo etilgan. Qarshiliklar, tazyiqlar, sudlarga tortilish va so'kishlarga qaramay bizdan har bir kishiga tinchlik va duo payg'omi chiqadi. Shubhasiz biz haqqoniylikni tarqatamiz va haq gap aytamiz va haq gap aytishdan to'xtamaymiz. Biz u uchun qurbonliklar ham qilmoqdamiz. Janjal va so'kish biz tomonidan hech qachon bo'lmagan, na kelgusida bo'ladi. Ilohiy jamoatlar qarshiliklarga ham duch keladi. Ular tazyiqlarga ham uchraydi. Ammo oxir oqibat Alloh taolo ularga muvaffaqiyat ato etadi. Biz duo ham qilamiz va men aytib o'tganimdek, zamon imomining payg'omini har bir din hamda mamlakat vakillari o'rtasida yoshga harakat qilib turamiz. Ammo men musulmon xalqining jiddiy odamlarni, haq izlovchilarni va fitna fasodga barham berishni istaydigan aql zakovatli odamlarni bunga diqqat qilishga chaqiraman. Yuzlab yillardan beri ilk 20-30 yillar bundan mustasnodir. Musulmonlar ixtiloflarga mubtalo bo'lib, birligi va ham jihatligini zaiflashtirib kelmoqdalar. Shu kunlarda biz Muharram oyidan o'tmoqdamiz. Bu oy islomiy taqvimning birinchi oyidir. Milodiy yilning boshlanishida biz bir-birimizni tabriklaymiz. Ammo baxtga qarshi islomiy yilning boshlanishida ko'pgina musulmon mamlakatlarda firqachilik bois qirg'in barot yuz beradi. Tinchlik va omonlikka eng go'zal ta'lim beradigan dinga ergashuvchilar nega o'z yilini fitna fasod va qirg'in barotlik bilan boshlashadi? Biz bu haqda o'ylashimiz kerak. Biz fe'l atvorlarimizni o'zgartirishimiz kerak. Biz qanday qilib musulmonlarni yagona ummatga aylantirib bu fitna fasod hamda terrorchilikka barham bera olamiz deb o'y yuritish kerak. Biz diqqat qilishimiz kerakki, Xojamiz va payg'ambarimiz Xotamul Anbiya Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam islomning ilk rivojlanishidan so'ng gumrohlik davri to'g'risida xabar berganlari bilan birgalikda undan keyin nubuvvat yo'lida xilofat barpo bo'ladi deb xush xabar ham bergan edilar. Qaysi ish sababli musulmonlarda ixtilof yuzaga kelgan bo'lsa, o'sha ish oxirgi davrda nubuvvat yo'lidagi xilofat barpo etilgach musulmonlarni yagona ummat qilish sababchisi bo'ladi. U musulmonlarning rivojlanishi va birligining yorqin belgisi bo'lib qoladi. Demak, Qur'on va hadisdan ma'lum bo'lgan belgilarning amalga oshayotgani haqida vaziyat hamda davr darak berayotgan bo'lsa, unda nega biz
Shia va Sunni hamda boshqa firqa va mazhablar ixtiloflariga barham berib, bizni yagona ummat qiladigan Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning haqiqiy qullari, hakam va adalni izlamaymiz. Nomigagina ko'r ulamolarga ergashmanglar. Ular o'zlari ham halok bo'lmoqdalar va o'zlari bilan birgalikda musulmonlarning bir katta sonini ham barbod qilishga urinmoqdalar. Qur'on va hadisda vorid bo'lgan nishonlar amalga oshib bo'lgan bo'lsa, uning kim ekanini izlashimiz va topishimiz kerakki, kim islomni qayta jonlantirish sababchisi qilib yuborilgan va kim yuborilishi kerak edi. Biz Ahmadiylar u zot Hazrat Mirza G'ulom Muhammad Qodiyoniy alayhissalom derlar deymiz. U zot alayhissalomga islomni qayta jonlantirish ishi topshirilgan. Alloh taolo u zot orqali islomni jonlantirish ishni qildirmoqda ya qildiradi. U zot talash tortishuvlarni omonlik va tinchlikka aylantirishi kerak. Demak, agarda bizda aql zaqovat mavjud bo'lsa, unda biz Muharram oyini faqat qayg'urash yoki gina qudurat va jahlimizni hamda his tuyg'ularimizni bildirish sababchisiga aylantirmaylik, balki bir-birimizni yaxshi ko'rish va muhabbat qilish oyiga aylantiraylik. Islomning haqiqiy ta'limiga amal qilaylik. Alloh taolo shu zamonda hakam va adil maqomini bergan zotga ergashaylik. Undagina biz haqiqiy musulmon deb atala olamiz. Undagina biz dunyoni o'zlarimizga ergashtira olamiz. Hazrat Masih Maud alayhissalom bir joyda bir ulamoga tushuntirib dedilar: "Mening mavqeim bir mullaning mavqeisi emas, balki mening mavqeim payg'ambarlar mavqeisidekdir. Meni samoviy kishi deb tan olinglar." Undagina musulmonlardagi janjal va nizolar birdaniga barham topadi. Kim Alloh taolo tomonidan hakam etib tayinlangan bo'lsa, u Qur'oni Karimni qanaqa ma'no qilsa, unisi to'g'ri bo'ladi. Qaysi hadisni u sahih hadis desa, o'sha hadis sahih bo'ladi. Aks holda qaranglar, Shia Sunni nizolari bugungi kungacha yechim topgani yo'q. Agarda Shiyalar uchala xalifani yomonlasalar, boshqalardan ba'zilari ham borki, ular Hazrat Ali karramallohu vajhahuga nisbatan u xalifa bo'lishni ko'p xohlar edi, ammo Abu Bakr to'siq bo'ldi deyshadi. Ammo men aytamanki, ular o'z yo'l yo'rig'idan voz kechib, men orqali ko'rmasalar, hech ham haqqa yeta olmaydilar. Agar ular boshqa hech narsaga ishonmasalar, oxir o'lim ham bor-ku. Inson o'lgandan so'ng ifloslikdan qutula olmaydi. So'kish va yomonlash bir oli janob odam nazdida ham yoqimsiz narsa hisoblansa, unda Quddus Xudoning huzurida qandoq ham ibodat bo'la oladi. Shuning uchun aytamanki, mening oldimga kelinglar, menga quloq solinglar, toki sizlarga haq ko'rinsin. Men to'liq qaboni yechmoqchiman. Chinakam tavba qilib haqiqiy mo'min bo'linglar. Sizlar kiyib olgan sun'iy va noto'g'ri aqidalar qabosini yechib qo'yinglar. Chinakam tavba qilinglar. Undagina sizlar mo'min bo'la olasizlar. Yana sizlar qaysi imomni kutib turgan bo'lsangizlar, u menman deyman. U uchun isbot dalil mendan olinglar. Demak, bu haqiqatdan
dinning to'g'ri idroqi ma'lum bo'ladi. O'zaro janjal nizolarni yo'qqa chiqarib, Alloh taolo oldiga egilinglar, duo qilinglar va chinaq ham tavba qilinglar. Bu narsa o'z qalblarini har qanday yomonlikdan tozalab, Alloh taolo oldiga egilgandagina yuz bera oladi. Shunda Alloh taolo to'g'ri yo'lga boshlaydi. Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam xulafai roshidinlarning maqom martaba hamda oliyjanobliklarini quyidagicha bayon etdilar. Men faqat shuni bilamanki, hech bir kishi Abu Bakr, Umar, Usmon va Ali rizvanullohi alayhim ajmain tuslaridek tusni o'zlashtirmaguncha mo'min va musulmon bo'la olmaydi. Ular dunyoni sevmasdilar, balki ular o'z hayotlarini Alloh taolo yo'lida bag'ishlab qo'ygan edilar. Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam nazarlarida to'rtala xalifalarning maqom martabasi ana shu. Haqiqiy musulmon va mo'min bo'lishimiz uchun to'rtala xalifaning o'rnaklarini o'zlashtirishimiz kerak. Undan so'ng mazhab yoki firqa haqida bahs munozaraga hech o'rin qolmaydi. Demak, Ahmadiyya jamoatining aqidasi shuki, ularning barchasi biz uchun o'rnakdirlar. Mazkur aqidaga ega bo'lgandan so'ng Ahmadiyya jamoatigina musulmonlardan firqachilikka barham berib, ularni birlashtiradigan jamoat emasmi? To'rtala xalifaning o'zgacha maqom martabalari bor. Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam har birining maqom martabasini turli joylarda batafsil aytib berganlar. Bu maqom martabani tanib olish uchun men ba'zi iqtiboslarini taqdim etaman, toki yangi kelgan hamda yoshlar aqidamiz, mazhabimiz va ishonchimiz qanaqa ekanini bilib olsinlar. Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam deydilar, u davrda ham, ya'ni Abu Bakr davrida Musaylima noto'g'ri izohlar qilib, noto'g'ri gaplarni joiz qilib, odamlarni o'z atrofida jamlab olgan edi. Ana bu sharoitlarda Hazrat Abu Bakr xalifa etib saylandilar. U zot qanchalik qiyinchiliklarga duch kelganini inson tasavvur qila oladi. Agarda u, ya'ni Hazrat Abu Bakr radhiyallohu taala anhu kuchli qalbga ega bo'lmaganida va Nabiy sallallohu alayhi va sallam iymonlarining tusi uning iymonida bo'lmaganida u qiyinchilikka tushib qiynalar edi. Ammo Siddiq Nabiy sallallohu alayhi va sallam soyalari ostida edi. U zot sallallohu alayhi va sallam axloqlari ta'siri unga o'tgan edi. Uning qalbi ishonch nuri bilan to'laydi. Shuning uchun u Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan keyin naziri uchramaydigan shijoat va sobit qadamlikni ko'rsatdi. Bu shunday masaladirki, u haqda uzundan uzoq bahs yuritishning hojati ham yo'q. U davr ahvollarini o'qib olinglar. So'ngra Abu Bakr Siddiq radhiyallohu taala anhu islomga qanaqa xizmat qilgan bo'lsalar, uni qiyoslab olinglar. Men haqiqatni aytamanki, Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallohu taala anhu islom uchun ikkinchi odamdirlar. Men ishonamanki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan so'ng Abu Bakr radhiyallohu taala anhuning zoti bo'lmaganida islom ham bo'lmas edi. Ya'ni dushman hujumlaridan shariatni muhofaza qilish uchun u payt Alloh taolo Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallohu taala anhuning o'zini turg'izdi. U zot radhiyallohu taala anhu
Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin o'zgacha tarbiyalar va u zot sallallohu alayhi vasallam bilan aloqalari sabab islomga jon baxsh etdi va dushman hujumlarini muvaffaqiyatsizlikka uchratdi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu taala anhu islomni qayta tiklab katta mehribonlik qildi. Alloh taala men haqqoniy xalifa orqali omonlikni o'rnataman deb marhamat qilganidek u o'zining iymon kuchi bilan barcha isyonchilarni jazolab tinchlikni o'rnatdi. Bu bashorat Hazrat Abu Bakr Siddiq xilofatiga to'g'ri keldi. Osmon va yer amaldagi guvohlikni berdi. Demak, Siddiq so'zining ma'nosi shuki, unda bu daraja va martabadagi sidq bo'lishi kerak. So'ngra Hazrat Umar radhiyallohu taala anhuning fazilatlari va maqom martabalarini zikr etib, bir joyda Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam deydilar: Bilasizlarmi, Hazrat Umar radhiyallohu taala anhuning darajasi sahobalar orasida qanchalik yuksak edi. Hattoki ba'zida uning fikr mulohazalariga muvofiq Qur'oni Karim nozil bo'lib qolar edi. Uning haqida hadisda shayton uning soyasidan ham o'zini olib qochadi deb vorid bo'lgan. Yana bir boshqa hadisda mendan keyin payg'ambar bo'lganida edi, albatta Umar ibn Xattob bo'lar edi deb rivoyat qilingan. Yana bir boshqa hadisda oldingi ummatlarda muhaddislar bo'lib o'tgan. Bu ummatda agar biror muhaddis bo'lsa, u Umardir deya rivoyat qilinadi. Yana bir boshqa joyda u zot alayhissalom uchala Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umar va Hazrat Usmonni zikr etib deydilar: Mening Parvardigorim menga oshkor etdiki, Siddiq, Faruq va Usmon radhiyallohu taala anhum solih va mo'min edilar. Ular Alloh taolaning tanlangan bandalaridan edilar. Ular Alloh taolaning inoyatlariga xos qilingan edilar. Ma'rifat egalarining aksariyati ularning fazilatlariga guvohlik berishgan. Ular buyuk va ulug' Xudoning rizosi uchun vatanlaridan ayrildilar. Har bir jang tandiriga kirdilar. Ular yozning jazirmasini va qish kechalarining sovug'ini inobatga olmay, noqironlardek din yo'llaridan yurdilar. Ular yaqin kishilar va begonalar tomon moyil bo'lmadilar. Olimlar Parvardigori uchun barchasi bilan xayrlashdilar. Ularning amallarida xushbo'y hid va ishlarida yoqimli hid bor. Buning barchasi ularning darajalari bog'iga va ularning solih amallari gulistoniga rahnumolik qiladi. Ularning mayin shabadalari sirlaridan xabar beradi. Ularning nurlari o'zining mukammal ziyosi bilan bizga oshkor bo'ldi. Bu iqtiboslarning aksariyati Sirrul Xalofa nomli asardan olingan. Bu kitob arab tilida yozilgan. Tarjimonlar ehtimol darhol sifatli tarjima qila olmaydilar. Xutba takrorlanganda asl nusxadan ko'rib tarjima qilib olsinlar. Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam Hazrat Ali radhiyallohu taala anhuning fazilatlarini va maqom martabasini zikr etib shunday deydilar: U radhiyallohu taala anhu taqvodor, ichi pok va Rahmon Xudo huzurida eng sevimlilardan edi. U o'z qavmining tanlangan kishisi va zamon sardorlaridan edi. U g'olib Xudoning she'ri, mehribon Xudoning botiri, saxiy va qalbi pok inson edi. U shunday ko'zga ko'rinarli botir ediki, jang maydonida o'z o'rnini tark etmas edi. Xoh uning muqobilasida
dushmanning bir lashkari bo'lsa ham u o'zining butun hayotini qashshoqlikda o'tkazdi va odam bolasi zohidlik maqomining cho'qqisiga yetdi. U janglarda botirlikning turli javharlarini ko'rsatgan. O'q va qilich jangida undan hayratlanarli voqealar yuz bergan. Bu bilan birgalikda u shirin zubon hamda fasohatli tilga ega edi. U kishining nutqlari qalbga singib shuurdagi zangni ketkazar edi va isbot nuri bilan uning yuzi porlab ketar edi. U zot nutqining turli uslublarga qodir edi. Bu borasida u bilan musobaqa qilgan kishi mag'lubiyatga uchragan kishidek undan uzr so'rar edi. U har bir fazilat hamda fasohat va balog'at yo'llarida komil edi. Demak, u kishining kamolotlarini inkor etgan kishi behayolik yo'lini ixtiyor etdi. So'ngra Hazrat Ali radhiyallohu ta'ala anhuning maqom martabasini va xilofati to'g'risida Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam deydilar. Bunda zarracha ham shubha yo'qdirki, Hazrat Ali haqni izlovchilar uchun umid markazi, saxiylarning benazir namunasi va Alloh taolo bandalari uchun Alloh taolaning dalili edi. Yana u radhiyallohu taala anhu o zamona kishilar orasida eng yaxshi inson va mamlakatlarni ravshan qiluvchi Allohning nuri edi. Ammo u radhiyallohu taala anhuning xalifalik davri tinchlik, omonlik davri bo'lmagan, balki fitna, fasod hamda zulm va jabrning shiddatli bo'ronlar davri edi. Odamlar u radhiyallohu taala anhu va Abu Sufyanning xalifaligi to'g'risida ixtilofdaydilar. Odamlar u ikkalasiga termulib qarab turar edilar. Ba'zi kishilar ularni osmondagi Furqat nomli ikki yulduzdek tasavvur qilar edi va ikkalasini teng darajali deb hisoblar edilar. Ammo haqiqat shuki, haq Ali Murtazo bilan birga edi. Kimda kim uning davrida u bilan jang qilgan bo'lsa, u sarkashlik va tug'yon qildi. Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam to'rtala xalifa Roshidin islom va Qur'onni muhofaza qilgan va omonat haqqini ado etgan darajasini zikr etib deydilar. Bu e'tiqod bo'lish shartki, Hazrat Siddiq Akbar radhiyallohu ta'ala anhu, Hazrat Faruq Umar radhiyallohu ta'ala anhu, Hazrat Zunnurayn Usman radhiyallohu ta'ala anhu va Hazrat Ali Murtazo radhiyallohu ta'ala anhularning barchasi haqiqatan dinda amin edilar. Abu Bakr radhiyallohu ta'ala anhu islomning ikkinchi odamidirlar. Shuningdek, Hazrat Umar Faruq va Hazrat Usman radhiyallohu ta'ala anhu dinda chinakam amin bo'lmaganlarida bugun biz Qur'oni Karimning bitta oyatini ham Alloh taolo tomonidan ekanligini ko'rsata olmas edik. Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam to'rtala xalifani zikr etib deydilar: Allohga qasam, ular shunday kishilardirki, faxri koinot sallallohu alayhi vasallamga yordam berish uchun o'lim maydonlarida sobit bo'ldilar. Ular Alloh taolo uchun o'z otalari va farzandlarini tashlab yubordilar. Ularni o'tir qilishlari bilan tilka pora qilib tashladilar. Ular o'z suyuklilari bilan jang qilishdi. Ularning kallalarini kesdilar va Alloh taolo yo'lida o'z qimmatbaho mollari va jonlarini fido qildilar. Ammo bundan qat'iy nazar o'z mol-mulklarining kamroq ekanligidan yig'ilib nadomat chiqar edilar. Biz qandaydir solih amal qildik deb faxrlanmas edilar. Ular ko'zlari to'yib uxlash lazzatini totmaganlar. Ya'ni ular
tanaga kerak bo'lgan bir oz uxlashdan bo'lak hech qachon to'yib uxlamaganlar. Ular ne'matlarga ruju qo'ymas edilar. Ular zulm qilar edilar. Ular mollarni tartib olar edilar. Ular adolat qilmas edilar va zulm va sitam qilar edilar deb qanday o'ylay olasizlar? Demak, bu narsa isbotlanib bo'lganki, ular nafsoniy xohishlardan toza edilar. Ular doimo Alloh taolaning ostonasiga yiqilib turar edilar. Ular Alloh taolada fano bo'lgan zotlar edi. Demak, Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam bu to'rtala xalifa maqom martabasi haqida bizga bergan bu idrokdir. Har bir musulmon kishi ana shu maqom martaba bu zotlarga bergandagina haqiqiy musulmon deb ataladi va o'zaro ixtiloflarga barham berib yagona ummatdan hisoblanadi. Aks holda bizning ixtiloflarimiz islomga hech qanday foyda keltirmaydi. Dushman albatta ulardan foyda ko'radi va foyda ko'rmoqda ham. Bu kunlarda biz shu narsani kuzatmoqdamiz. Demak, agarda bu davrda islomga qandaydir xizmat ko'rsatilishi mumkin bo'lsa va islomni muhofaza qilishni istasalar, unda Alloh taolo bu davrda mazkur ishni amalga oshirish uchun imom qilib jo'natgan Jariyullah, ya'ni Alloh taolaning pahlavoni bilan bog'lanib bo'lishi mumkin. Men aytib o'tganimdek, biz shu kunlarda Muharram oyidan o'tmoqdamiz. Ertaga yo indinga 10-Muharramdir. U kuni shiyalar Hazrat Imom Husayn roziyallohu taala anhuning shahid qilinganligi to'g'risida o'z his-tuyg'ularini izhor etishadi. Shubhasiz, Hazrat Imom Husayn roziyallohu taala anhu qanday shahid qilingan bo'lsalar, u bir zolimona ish edi. Shiyalar ana shu his-tuyg'ularni izhor etishadi. Shiyalarda Hazrat Imom Husayn va Hazrat Ali to'g'risida qanaqa his-tuyg'u mavjud bo'lsa, ular Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam va u zot alayhissalatu vassalamning jamoatlari payg'ambar oila a'zolarining maqom martabalarini tanimaydilar deb o'ylashadi. Ahmadiyya jamoati bu tushunmovchilikka barham berish uchun doimo harakat qilib turgan. Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam Hazrat Ali to'g'risida nimani aytgan bo'lsalar, men uni taqdim etdim. Ulardan Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam nazarlarida Hazrat Ali radhiyallohu taala anhuning maqom martabasi qanaqa ekanligi ham oydinlashadi. Ammo bu bilan birgalikda biz bunga ham ishonamizki, qolgan 3 xalifa ham haqqoniy edilar. Qisqasi, men bu haqda ham biroz aytib beraman. Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam nazarlarida payg'ambar sallallohu alayhi vasallam oila a'zolarining maqom martabasi qanaqa edi? U zot alayhissalom o'z jamoatlariga nimani nasihat qilganlar? Men bu narsani u zot alayhissalatu vassalam so'zlari orqali yoritib beraman. Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam o'z asarlari Sirrul Xilofada payg'ambar oila a'zolari Hazrat Ali haqida deydilar. U nochorlarga g'amxo'rlik qilishga undar edi. U sabr qanot qiluvchilar hamda nochorlarni oqitlantirishni buyurar edi. U Alloh taolaning muqarrab bandalaridan edi. Shuningdek, u Qur'oni Karimning ma'rifat jomlarini ichishda peshqadamlardan bo'lgan. Qur'oni Karimning ma'rifati unga ato etilgan edi. Qur'onning chuqur bilimlari to'g'risida unga ajoyib fahm farosat ato etilgan edi. Men bedorlik holatimda Hazrat Ali radhiyallohu taala anhu bilan uchrashganman. Ya'ni uyqu emas,
balki kashf holatida ko'rganman. Shu holatda u zot, ya'ni Hazrat Ali radhiyallohu taala anhu g'ayblarni bilguvchi Xudo kitobining tafsirini menga ato etib, bu mening tafsirimdir. Buni endi sizga beraman. Demak, bunisi sizga muborak bo'lsin dedi. Shunda men o'z qo'limni cho'zib tafsirni olib qoldim. Men qodir va ato qilguvchi zot Alloh taolaga shukrona keltirdim. Men uni, ya'ni Hazrat Alini tuzilishda mutanasib va xulq atvorda pishiq, kamtar, porloq va ravshan ko'rdim. Men Xudoga qasam ichib aytamanki, u men bilan nihoyatda shafqat hamda muhabbat bilan uchrashdi. Yana mening qalbimga bu o'y solindiki, u meni va mening aqidalarimni biladi va men o'z e'tiqodim bo'yicha shiyalardan ixtilof qilaman. U zot uni ham biladi. Ammo u zot hech qanday norozilik yoki yoqimsizligini izhor etmadi va mendan o'zini olib qochmadi, balki u men bilan uchrashdi va ixlosmand hamda muhabbat qilguvchilardek menga muhabbatini bildirdi. U menga nisbatan qalbi pok, haqqoniy kishilardek muhabbatini izhor etdi. U bilan birga Husayn, balki Hasan va Husayn ikkalasi hamda payg'ambarlar sayyidi xotaman nabiyyin ham bor edilar. Ular bilan birga bir o'ta go'zal, soliha, buyuk, barakali, pokiza, ehtiromga loyiq, viqorli va nur bilan limolim bir yosh ayol ham bor edi. Men uning g'am alamga botganini ko'rdim, ammo u uni yashirib olgan edi. Qalbimga bu Fatimatu Zahrodir degan o'y solindi. U oldimga tashrif buyurdi, men esa yotgan edim. Demak, u zot o'tirib oldi va men boshimni o'z sonlari ustiga qo'yib olib, mehr muhabbatlarni izhor etdi. Qarasam, u mening qandaydir dard alam sababli qayg'u va alamda edi. Farzandlar aziyat chekkan paytda onadek o'z mehr muhabbatini hamda tengsizligini izhor etmoqda edi. Bunga ongi chiriq mullalar Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalamning Hazrat Fatima boshini o'z sonlariga qo'yib oldilar degan so'zlariga e'tiroz bildirishadi. Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam bir ona o'z farzandiga ko'rsatadigan mehr shafqatini zikr etmoqdalar. Ammo onglari chirk mullalarga nima ham deyish mumkin? Oddiy musulmonlar ularning gaplarini eshitib, nauzu billahi min zalik, Alloh taolo o'zi saqlasin, Hazrat Fotimaga nisbatan haqorat so'zlar aytildi deb tushunishadi. Keyingi so'zlardan yana oydinlashadi. U zot alayhissalatu vassalam u menga bir ona kabi muomala qilmoqdalar deyaptilar. U zot alayhissalatu vassalam davom etib deydilar, menga xabar qilindiki, din jihatidan Hazrat Fatima nazdida mening mavqeim bir farzandnikidir. Yana qalbimga o'y solindiki, u zotning g'am anduhga botishi bunga ishoradirki, men qavm, vatanliklar va dushmanlar tomonidan zulmga duch kelaman. Ya'ni Hazrat Fatima o'g'lim zulmlarga duch keladi deb qayg'uda edi. So'ngra Hasan va Husayn ikkalasi mening oldimga kelib, birodarlardek o'z muhabbatlarini menga izhor etdilar va hamdardlar kabi men bilan uchrashdilar. Bu kashf bedorlik holatidagi kashflardan edi. Bunga bir necha yil o'tib ketdi. Mening Hazrat Ali va Hazrat Husayn bilan o'ta latif aloqam bor. Bu aloqa munosabat haqiqatini Mashriq va Mag'ribning Parvardigoridan bo'lak hech kim bilmaydi.
Men Ali va uning ikkala o'g'lini sevaman. Kimda kim ularga dushmanlik qilsa, men unga dushmanlik qilaman. Men zulm va jabr qilguvchilardan emasman. Alloh taolo menga oshkor etgan narsalardan voz kechishim mumkin emas. Men haddan oshguvchilardan emasman. Yana bir joyda Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam deydilar: Men bu qasidada Hazrat Imom Husayn to'g'risida nimani qayd etgan bo'lsam yoki Hazrat Isa alayhissalom haqida nimani yozgan bo'lsam, u insonning ishi emas, balki Alloh taolo tomonidan menga xabar qilingan. O'z nafs tomonidan komillar va rostgo'ylarni yomonlaydigan kishi yomondir. Men ishonamanki, biron bir inson Hazrat Husayn yoki Hazrat Isoday haqqoniy zotlarni yomonlab bir kecha ham tirik qola olmaydi. U man adali valiyan degan hadisga muvofiq uni o'rnida ushlab oladi. Demak, osmon hikmatlarini tushungan va Alloh taolaning hikmatlariga diqqat qiladigan kishi muborakdir. Yuqorida bir hadis sharifga ishora qilingan. U hadis quyidagicha: Man adali valiyan faqad azantuhu bil harb. Kim mening valiyimga dushmanlik qilsa, men unga qarshi urush e'lon qilaman. Biror kishi birovga nisbatan muhabbatni izhor etadi. Muhabbatning bu izhori begona kishilar bo'lmagan shaxsiy davrada bildirilsa, shunaqa muhabbat izhori qalb ovozi bo'ladi. O'zi solih hamda Alloh taolo yuqori maqom martaba ato etgan zotlarning har bir so'zi qalb ovozi bo'ladi. Ammo e'tiroz bildiruvchilar u zot alayhissalomning uylarida o'tirib qanday izhor etganlarini bilishlari kerak. U zot alayhissalatu vassalam bu muhabbat izhorlarini faqat o'z asarlarida yoki nutqlaridagina ifoda etmaganlar. Hazrat Imom Husayn yoki payg'ambar sallallohu alayhi vasallam oila a'zolariga nisbatan zohiriy shakldagina muhabbatni izhor etmaganlar, balki oilaviy davrada farzandlari bilan birga o'tirib ham o'z his-tuyg'ularini bildirganlar. Hazrat Mirza Bashir Ahmad sahib radhiyallohu ta'ala anhu deydilar: Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga bo'lgan ishqlari sabab u zot sallallohu alayhi vasallamning oila a'zolari hamda sahobalariga cheksiz muhabbat qilar edi. Chunonchi bir marta Muharram oyida Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam o'z bog'larida qarovatda yotgan edilar. U zot alayhissalatu vassalam bizning singlimiz Mubaraka begim va eng kichkina ukamiz Muborak Ahmad marhumni o'z yonlariga chaqirib dedilar: Kelinglar, men sizlarga Muharram voqeasini aytib beray. So'ngra u zot alayhissalatu vassalam nihoyatda dard alam bilan Hazrat Imom Husayn radhiyallohu ta'ala anhuning shahidligi to'g'risidagi voqealarni aytib berdilar. U zot alayhissalatu vassalam voqealarni aytib berar ekan va ko'zlaridan yosh oqar edi. U zot alayhissalatu vassalam o'z barmoq uchlari bilan yoshlarni artib turar edilar. Bu qayg'uli voqeani aytib bergach, u zot nihoyatda dard bilan: Iflos Yazid bu zulmni bizning payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam nevaralariga qildirgan. Ammo Alloh taolo ham tez orada zolimlarni ushlab oldi dedilar. O'sha payt u alayhissalomning kayfiyatlari ajoyib edi. O'z xojasi jigargo'shalarining alamli shahidligini tasavvur qilib, u alayhissalomning qalblari tengsizlanayotgan edi. Buning barchasi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga bo'lgan ishqlari tufayli edi.
bu haqida Hazrat Navvob Mubaraka begim sohibaning o'zlari ham shunday rivoyat qiladi. Men va Muborak bir toshbaqani tutib u zot alayhissalomga ko'rsatgani bordik. U zot alayhissalom unga e'tibor bermay, kelinglar men sizlarga Muharram voqeasini aytib beray dedilar. Biz ikkalamiz u zot alayhissalom yonlarida o'tirib oldik. Bu Muharram oyining birinchi 10 kunligi edi. U alayhissalatu vassalam Hazrat Imom Husaynning shahid bo'lganligi to'g'risidagi voqealarni aytib bera boshladilar. Yana dedilar, u zot bizning payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning nevaralari edi. U zotni munofiqlar va zolimlar och va chanqoq hollarida Karbalo maydonida shahid etdilar. So'ngra u alayhissalom yana dedilar, u kuni osmon qizarib ketgan edi. 40 kun mobaynida zolim qotillarni Alloh taolaning g'azabi ushlab oldi. Birov pes bo'lib o'ldi, birov boshqa azobga mubtalo bo'ldi, birov esa boshqasiga. U zot voqealarni o'ta batafsil so'zlab berdilar. Ahvollari shu ediki, hissiyotga berilganlarida ko'zlaridan yosh oqar edi va yoshlarini barmoqlari bilan artib turar edilar. Bu zolimona voqealarni eshitib inson larzaga tushadi. Dushman g'olib chiqqandan so'ng Hazrat Imom Husayn o'z otlarini Furyod daryosi tomon yuzlantirdilar. Shunda uning yo'li to'sildi. Bir kishi o'q uzdi. U o'q uning jag'iga tegib katta jarohat yetkazdi. So'ngra hujumchilar yana hujum qilib uni shahid etdilar. Rivoyatchi deydi, men u radhiyallohu taala anhuning shahid bo'lishlaridan oldin Allohga qasamki, sizlar meni qatl etganingizda Alloh taolo xafa bo'lganchalik uning bandalaridan birovni qatl etganingizda xafa bo'lmaydi deb aytayotganlarini eshitdim. Hazrat Imom Husayn radhiyallohu taala anhu yana dedilar, Allohga qasamki, u sizlarni rasvo qilib menga mehribonlik ko'rsatadi. So'ngra sizlardan o'chimni shunday oladiki, sizlar hayron qolasizlar. Mazkur zolimlar u radhiyallohu taala anhu va oila a'zolarini shahid etib, chodirlarni talon-taroj qilib, ayollari boshlaridan ridolarini tortib oldilar. Hazrat Imom Husayn shahid bo'lgandan so'ng lashkar qo'mondoni jasadini yerga yotqizib, jasadi ustidan kimlar otni choptiradi deb so'raganda 10 ta otchan bu ishga tayyor bo'ldi. Jasadlari ustidan otlarini choptirib, uni poymol qilishdi. U zot radhiyallohu taala anhu orqa suyuqlari va qovurg'alarini sindirishdi. Bir rivoyatga ko'ra, u zot radhiyallohu taala anhuning tanalari nayza bilan 33 joydan va qilich bilan 43 joydan jarohatlangan. O'qlardan yetgan yaralar bundan mustasnodir. So'ngra u zot radhiyallohu taala anhuning boshlari kesib olinib, gubernator oldiga yuborildi. U bu boshni bir joyda o'rnattirdi. Bu zulmning intihosidir. Eng razil kishi ham shunday qilmaydi-ku. Men bu voqealarni qisqacha aytib berdim. Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam bu voqeani aytib berayotganlarida ko'z yoshlari selday oqib turgan. Demak, Alloh taolo saqlasin, biz payg'ambar oila a'zolariga muhabbat qilmaymiz yoki uning idrokiga ega emasmiz deb qanday ayta oladilar? Bir marotaba u alayhissalom birovning Hazrat Imom Husayn to'g'risida nojo'ya so'zlarni ishlatganini bilib, qattiq tanbih berib nasihat qildilar. Chunonchi u zot alayhissalom bir marta shunday dedilar: Oydinlashsinki, bir kishi xat orqali menga quyidagicha ma'lumotlarni yetkazgan.
o'zlarini menga mansub etadigan ba'zi nodon kishilar Hazrat Imom Husaynga nisbatan u zot xalifa ya'ni Yazidga bayat qilmay sarkashlik qildi, Yazid haq yo'lda edi degan so'zlarni gapirishadi. La'natullohi alal kozibin. Men jamoatimdagi biror rostgo'y kishining og'zidan shunday iflos so'zlar chiqqaniga hech ishonmayman. Bu bilan birga bu o'y ham menda paydo bo'ldiki, shiyalarning aksariyati o'zlarining yomonlashlari va la'natlariga meni ham qo'shib olganlar. Shuning uchun biror bir nodon va johil kishi johilona so'zlarga javoban johilona so'z aytgan bo'lishi ehtimoldan xoli emas. Xuddi shunday ba'zi johil musulmonlar nasroniylarning Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga nisbatan gapirgan bema'ni gaplar muqobilasida Hazrat Isa alayhissalomga nisbatan behuda so'zlarni aytib qo'yishadi. Ammo men bu ishtihor orqali o'z jamoatimga xabar beramanki, Yazid bir mizoji nopok, dunyo qurti va zolim kishi edi. Qaysi ma'nolar asosida biror musulmon deb atalsa, u unda mavjud bo'lmagan. Mo'min bo'lish biror oson ish emas. Alloh taolo shunday kishilarga nisbatan qalatil arabu amanna qul lam tu'minu valakin qulu aslamna deya marhamat qiladi. Mo'minlar shunday kishilar bo'ladiki, amallari, iymonlari to'g'risida guvohlik beradi. Qalblariga iymon bitilgan bo'ladi. Ular Parvardigor va uning roziligini har bir narsadan ustun tutishadi. Taqvoning nozik va tor yo'llarini Alloh taolo uchun tanlaydi. Ular uning muhabbatida fano bo'lib ketishadi. Ular Alloh taoladan but bo'lib tiyadigan har bir narsa, mayli u axloqiy holat bo'lsin, mayli u fosiqona amallar bo'lsin, mayli u g'aflat yoki yalqovlik bo'lsin, har bir narsani o'zlaridan uzoqlashtirishadi. Ammo baxti qaro Yazidga bu narsa nasib etmagan. Dunyoga bo'lgan muhabbat uni ko'r qilib qo'ygan edi. Ammo Husayn roziyallohu taolo anhu tohir va mutahhir edi. Shubhasiz u Alloh taolo o'z quli bilan tozalaydigan va o'z muhabbati bilan to'ldiradigan tanlangan bandalardan edi. Shubhasiz u jannat sayyidlaridandir. Unga nisbatan zarracha gina qudura saqlash ham iymonni nobud qilish sababchisidir. Bu imomning taqvosi, ilohiy muhabbati, sabr toqati, istiqomati, zohidligi va ibodati biz uchun go'zal namunadir. Biz u ma'sumga ato etilgan hidoyatga iqtido qiluvchidirmiz. Unga dushman bo'lgan qalb halok bo'ldi va amaliy tusda unga muhabbat qiluvchi hamda bir sof ko'zgu chiroyli insonning suratini o'z ichiga mujassamlashtirgan edik. Uning iymoni, axloqi, shijoati, taqvosi, istiqomati va ilohiy muhabbatining barcha naqshlarini unga komil ergashib, aks sifatida o'ziga mujassamlashtiradigan qalb muvaffaq bo'ldi. Bu odamlar dunyo ko'zlaridan maxfidirlar. Ulardan bo'lgan kishidan bo'lak hech kim ularning qadr qimmatini bilmaydi. Dunyo ko'zi ularni taniy olmaydi. Zero ular dunyo ko'zidan uzoqdirlar. Husaynning shahid etilish sababi ham ana shu edi. Zero u tanilmagan. Dunyo biror solih va tanlangan kishiga uning davrida muhabbat qilganmi, toki Husaynga ham muhabbat qilsaydi. Husayn roziyallohu taolo anhuni haqoratlash yuqori darajadagi shaqovat va iymonsizlikdir. Kimda kim Husayn yoki pokiza imomlardan birortasini haqorat qilsa yoxud ularga nisbatan haqorat so'zlarini gapirsa,
u o'z iymonini zoya qiladi. Zero Alloh taolo o'z tanlangan va seviklilariga dushman bo'lgan kishiga dushman bo'lib qoladi. Buning barchasini eshitib, Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oila a'zolariga muhabbat qilmas edilar deb qanday ayta olamiz? Qanaqa muhabbat idroki u zot alayhissalomda mavjud bo'lgan, u biro boshqasida bo'la olmaydi. Hazrat Masih Maud alayhissalom ham buni marhamat etganlar. Ammo qayerda shiyalar haddan oshgan bo'lsa, ularga haqiqatni ham aytib berdilar. Qaysi joyda sunniylar noto'g'ri bo'lsalar, ularni ham isloh qilishga chaqirdilar. Hakam va adalning ishi ham shu. Alloh taolo u zotni islomning haqiqiy ta'limini yoyish va joriy etish uchun jo'natgan edi. Ammo bu ikkala firqa biznigina yomonlashadi va bizga zulm qilishadi. Ammo bunga qaramay biz o'zimizga topshirilgan ishni sabr qanoat bilan bajarib turishimiz kerak. Biz Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalamga haqiqiy islomni dunyoda yoyish uchun bayt qilganmiz. Hazrat Imom Husayn ko'rsatgan namunani ko'z oldimizga qo'yishimiz kerak. Hazrat Muslih Maud radhiyallohu ta'ala anhu bir baytda shunday aytganlar: ular sizlarni Husayn qilib o'zlari Yazid bo'lishadi. Bu nihoyatda foydali savdo. Dushman o'q uzaversin. Demak, Xudo xolasa bizning qurbonliklarimiz zoya ketmaydi. Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam bir joyda mening Husayn bilan nisbatan bor, ammo shu safar natija aks bo'ladi. Zero Alloh taolo shunday bitgan. Bu safar zohiriy g'alaba Husayn sifatlariga ega bo'lganlarga ato etiladi inshaalloh dedilar. Dushman muvaffaqiyatsizlikka uchraydi. Biz shu kunlarda va ayniqsa bu oyda ko'proq duo qilishimiz kerak. Ko'proq salovat o'qinglar. Pokiston va boshqa joylarda dushmanlik avjiga chiqqan. Biz qanchalik Alloh taolo huzuriga egilsak, o'shanchalik ertaroq bizga g'alaba, muvaffaqiyat va fath ato etiladi. Shu kunlarda boshqa musulmonlar uchun ham duo qilinglar. Musulmonlar bir-birini qatl etmoqdalar. Ayniqsa 10-Muharram kuni shiyalarning masjidlari va majlislariga hujum qilib, ko'p kishilarni o'ldirib qo'yishadi. Odamlar din nomi bilan qatl etiladi. Alloh taolo ularga aql bersin. Joriy yil birorta mamlakatdan musulmonni o'ldirgani to'g'risida xunuk xabar eshitmaylik. Musulmonlar islomning fathi Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam orqali bitilganligi haqiqatini bilib olsinlar. Ular o'zlarining muvaffaqiyatini zamon imomi Masih Maud alayhissalatu vassalamning jamoatiga qo'shilishda ekanini tushunib olsinlar. Alloh taolo ularga imkoniyat ato etsin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.